Әгәр ч ул дәүләт тилене найт узун вакыт машык кылган булсамы, лекин бире игез mükemmel сүзле яңмайды. У компьютерның алдыда ултырып, хезмәт токлаты язышны башлап, ишке кур хәт язмый турыпла, язган хәттернең әхлә тикенлегене ис кылды. Әнди сез бу көрүнүштән немен ис кылдыгыз? Мен бу көрүнүштән бу адемның өзиге ишенмәй Ә, işin iş doğrusu di ki nurgun kaidlerini anlıgan. Kitap kanı di ki nurgun kitaplamı özge işin Ә, tevsiye kıldı. Özge işin işki dair nurgun usullarını tanıştırdı. Bunun işi di ki özünü uykuyu mecburlap güzellikini kaytırıvileş, selbi keypiyatını peseytiş, özge işen meslek amillerini tügütüş, onun dışında özünü o'zini jiddiy holatdan qutuldirish işte degandek nurgun usullarni siz anglab boqqan bo'lishingiz mumkin andi ko'lagan kishilar mushu usullarni boshdin tushirgandankeyin qisqa vaqtning ichida o'ziga bo'lgan ishonchini oshirib yaxshi tuyg'uga erishgan lekin uzun vaqt o'tgandan keyin bu yaxshi tuyg'usi davomlashmay oxirida o'ziga ishonmaydigan bo'lib qolgan chunki ular o'ziga ishonishnig işin usullarni

vahimasini tugatmakchi ham o'ziga ishinadigan bo'lsa ko'zlagan nishonga yetolmaydi ishinish uchun psixikasini to'xtamay tanshab turishga to'g'ri keldi optor buni o'ziga ishinish mahorati deb de ishnish endi o'ziga ishinish mahoratini zodi qandoq yetildirish kerak optor bu kitobida deydi o'ziga ishinish mahoratini yetildirishdagi masala o'ziga ishonish tuyg'usi emas balki o'ziga ishonish harakati bo'lib unumlik harakat qo'llanib o'ng yoalishi oinishni amalga oshirganda o'ziga uzoq muddat ishonadigan mahoratni yetildirguli bo'lidi debbu kiobning naziriya asosi nima deganda reallihni qubul qilib va'da berib davolash usulidir bu xil davolash usuli bilan an'anaviy davolash usuli o'xshamaydi burunqi usullarning ko'p qismi salbiy kayfiyatni tugitishni tashabbus qiludi biroq realliqni qubul qilib va'da berib davolash usuli realliqni qubul qilish hamda o'zining turmush yo'nalishi bo'yicha harakat qilishni tashabbus qiludi bu xil davolash usuli kelinikida psixikliq davolas soasidaki bir xil yangi usul bo'lib bu usulni nurg'un psixika maslahatchilari

bu kitobga maxsus kiris so'z yozgan bu kitob reallihni qubul qilib va'da berib davolash usulinin javhrni bayon qiladigan kitob deb maqtagan man amdi sizlarga bu kitobni uch qismga bo'lib birinchi qismda man o'ziga ishonishga qandoq intilish kerak degan mazmunni so'zlab beraman andi o'ziga nurg'un kishilar chin dilidan etiqad qılış həm jazimləşdiriş deyilən göhşəş mənim o şündaq bir xil yaxşı sezimni əsik aladı. Əndə bu xil sezim soquqcan, təmkin, hə, ərkin, hə ən yaxşı ifadə və yaxşı nəticəyə ərsələdiyən kişiləri bizə əslətədi. Bundaq kişilər qorxu hiss qınmaydı, təşvish hiss qınmaydı, hə özüdən gumanlamaydı, hə bir xəterlik tuyğusuğı yigi buladı. Özüni iniş məharəti bayan qılıdığan nurgun kitaplarda ıı, özgü işini sezimini tepiş usulini bizgi ögütüp koydu. Onda olsa biz özümüzgi işini için hakikaten yakşı sezimge intilişka tegiştik mi? Abdur 5 ıı, kitabının beşi dila eğer tuyuksız gibi bant bulup ıı, özümüz gibi bek işindigan bop kessiniz e, ıı, başka taraflarda başka özgürüş bulmuşsa Bundak neticedin razı bulamsız.

Аптор мынақ дейді. Мен бұл сұвалны Нұрғын кішілдерді сұрған болсам ма, бірақ ешкім разы болымыз деп жауап бермеді. Аптор бұл жауаптың көпшілікке керек болғанын өзіге ішінше емас. Балки өзіге ішіндегі болуш арқылы мәлім нәтижеге erişішті арзу қылды дегенді сезген. Боямық мысалда иілік адам өзіге ішінше түйгісігі интилмей

һә кыйммәт каршы яки бер хил яхшы туйгугы интилиш нуҡтыһыдан оҡшымыған таллашҡы юҙынлышы мөмкин. Кишләр кыйммәт каршы нуҡтыһыдан өҙиге һәҡиқи кыйммәт бап нәтиҗәге интилгәндә, биярам ҡылыҙған нұрғын эшлөгө яңайлан ҡылып, мөхәммәл боммоған маҳораәтләрне асты-аста пишҡылгәндә, ҡандаҡ булыдо дигәндә өҙиге техимө ишинәлгән булды. Кишләр һәмишә яхшы

Һәр көн ташҡатны тейеп ҡайтып килде. 2006-cıйлы бу археолог Шымал ҡутуп районыдан Тетәлик беле ҡының ташҡатмысын тейеп, дөньяға даңлыҡ бир археолог ҡайланды. Бу археолог ким дигә ваҡтыда Дэл Шубин иде. Уның исеме Шубин. Әнда аптор мошо археолог Шубинның һикәйесин сөйләш арҡылыҡ, безгә кишләрнең өҙөге ишин эш туйғысығы o'ziga ishonish tuyg'usiga intilishni uzoq muddat davomlashtirish kerakliki tuyg'uning ishonchsiz ko'rsatkich ekanligini eskartgan tuyg'uga agashganda beyoramlik his qildirgan idea va tuyg'udan o'zimizni chatga ilishimiz kerak bu psixologiyada tajiba arakterlik o'zini chatgaelis deb ataludi shua tuyg'u bizni yaxshi tuyg'u ilib keldigan ishlarga intildirib beoram qiladigan ishlardan o'zimizni chatga ilib turmushimizni uzun muddat beitidigan toloshlarni qurbon qilishni boshlab bordi vaqtning o'tishiga egishibturshucaydi mai oxirida rohat yashab o'z ishonchimizni yo'qotib qo'yamiz qimma qarshi anchoimmatqarshi koa bizga iniq yonish korsatib bedi sito'in daslabda tog a toshqotmlarni fariqlantirishga moyir bo'lmusimi lekin kasbiy orxolog bo'lishni orzu qilib e, turli charchosh e, tashvishlarga bardoshlik berib e, har kuni tosh qotni izlashni davomlashtirib ko'zini mashqlantirgan shubin bu jarayonda tuyg'ua va o'ziga ishonmay o'zi qat'iy ishonadigan qimmat va uning jarayoniga ishonganda muvaffaqiyat qozong'ili bo'l his qilgan demak har qandoq bir ishonchning kaynida bir jafa bir mushaqqat bir intilish bir nishonba degan gap mshunda ahvolda u ichidin teshigi urg'ib chiqqan kuch quvvatga erishudi sha o'ziga isisni maqsad emaslii o'ziga ishonishni yotli musobisiga singdirganda qimmatni dkuchib boshqachiqib aytganda abtor o'ziga ishonish eng oxirgi natija emas balki o'z öz qimmatini uzluksiz saqlash jarayoni deb qaraydi shua biz birdamlik o'ziga ishonish tuyg'usiga intilmay balki qimmat qarshimizga agishib o'zimizga uzoq muddat ishonadigan tuyg'uga intilishimiz kerak tordoshlar haqiqiy o'ziga ishinishni qilchimi qo'rqmay o'zi bilan vahima o'tirsidiki munosabatni o'zgartib vehiminin herkitimizgi tesir yetküzüşünün aldın ili işte sözler öttüm. da, özümüz bilen vehimi oturduk ki münasibet ne? Kandak özgertişimiz gerek. Üçüncü kısımda biz kitaptaki yişiş, normal nefes iliş, ve ünümlük hareket kılış katarlık bir kanç türlük emeli meşgulat teklifini sözler ötümüz. Ee, biz aval yişiş usulü üstüde toktulaylı. Yişiş digen ne mi? Aptor vehimi бойсындырған аш пәйтті бұқыл кейпияттың қорқмай, бәлкі чоң меңінің бұқыл кейпиятқа бағылынып келешедің қорқыш керек деп қарайды. Вәхиме чоң меңімізді игіліп, әр кетімізге давамлық тәсір көстішкі башлайды. Оптор китапта чоң меңімізіне қармақ илі валыды. Меңіміз білік тұтыдыған қармаққа илінғанғы оқшайды. Білік мәйлі қаяғы үзіп басын, білік қармақны күчеп татып, ақырда жан талышып алыдың кеті деген на айты жаллық бір сөзіне ішлеткен. Шуға кейпиат білен чоң меніні илуаған қармақын ешеп, кейпиатны теніміздің йоқытшымыз керек. Бұны бұл жәріян ешеш деп атылыды. Ешеш кейпиатқы дейкет кіліш, кейпиатқы нам береш вән кейпиатның үніміні йоқытшының ибарет үштірлік алқылық басқышыны бесіп етуді. Бұл басқышлағы асасен

Бұндак болғанда кейпиатның іскендісігі бағылынып қанмай, мұнасыветіні вақтыды үзіп, әркен азады үйрәлейміз. Декен әрқыл кейпиатланы ешілі күпай қымайды. Чон меніміз қалай мұқалышып кеткен еғын залығы оқшайды. Әрқыл кейпиат, әрқыл қиялла тоқтымай, әрқыл авазланы чықырыды. Мәсілен, мән мақал езіватқанда, қаламдың «Язғаларыңыз әқләет» деген аваз чықшы мүмкін. Kiler aylık poiz biltini zakaz kılıp buldunuz mu? Digen avaz çıkışı mümkün. Korskın bek içip ketti digen avaz çıkışı mı mümkün. Bu makalını yazıp bulanmışsam, ülgüren meymen digen avaz çıkışı Bundaq Bundak ehvalda, muşundak kalay mı kalışıp ketken jığın zalı da besim gıberdaşlık berip, dikkatimli makalını yazışka, hem yakşı yazışka merkezleştirişim gerek. Bunun kartta, aptor, normal nafas ilish деп ataladigan bir mahoratni tavsiya qiludi Нормал nafas ilish mahoriti diqqitimizni bir мәзгіл nafas ilishi qoritishimizni talab qiladi Біз avval rohat bir joyni тепіп o'ltirib ko'zimizni yumib yoki алды qorisaqmi bo'ludi osta osta аста nafas olamiz nafas ilish bilan bir vaqtda har qatim nafas olgan vaqtdiki yisiyotimiz va havoning

әр қетім әқиялының меңімізді контрол қывағалықыны ескіғанда декітімізді еғішкі амалсыз қалымыз. Жоға қармақы еліп қағалықымызды етірап қылып, декітімізді нәпәс елішқа қартышымыз керек. Бұл мәшіқіне қалыған вақытта, қалыған жайды ішілгілі болуды. Вақыттың ұзын қысқылықының чеке ек, әгер мәшіқіні еңі баш Еч кім авар қымайдыған жайыны тепіп,

hamdi kitobda jovz sempson ismlik bir odam tilga ilingan bo'lib bu odam toqqa yoish jarayonida tik yordin tushib ketib bir puti sunib ketgankan unin hamroliri uni o'lib ketdi deb o'ylab qutqizishqkanikan semson yordin tushib ketgan joy logirdin taxminan o'n kilometr yiroqlikda bo'lib u qutquzishni saqlash natijasiz bo'lgandan keyin o'milab qaytishni qaror qilgan

yissiyotimiz notu zo'r darajada kontrol qilish doiramizda bo'lmasimi lekin harakatimizni kontrol qilolmay qolamiz qiyinchilikqa duch kelganda umidvor bo'la olishimiz natain lekin o'zimizni kontrol qilib dadil o'ttirg'a chiqsak bo'ladi agar nishon kichik bo'lsa nishonni tez suratda tamomlasak bo'ldi shundaq qilganda qina asosan keyingi qadamdagi harkatimizni davomi yaxshilab Prueba, normal olinishga qadam qo'yaolaymiz unumlik harakat qilganda butun vujudimiz bilan kirishib ketishimizning o'zi intayin muhim holat mund nurg'un kishilar o'ziga ishonmaydi ular diqqitini chechib munosibatsiz ishlarni o'ylaydiy imtihon vaqtida o'zining do't yoki do't emasligiga ko'ngil bo'ladi boshqalar bilan paranglashganda zerikishlik so'zlab qo'yishdan asray o'lchamlik yoki o'lchamlik emasligiga ko'nil bo'ldi bula ibodimizga zo'r ta'sir ko'rsatdi butun vujudimiz bilan kirishib zehnimizni sarb qilsak qo'limizniki kichik nishonga otlana olamiz albatta bu jarayonda kayfiyatimizga bog'lanib qolsak yoki cho'ng mimizda nurg'un turli xiyollar paydo bo'lsa boyi tilg'a'an yeshish va to'g'ri nafas ilish usulini qo'llansak bo'ladi

Birinci kısımda aktor özgü işin işini, işini ağırkı demez. Belki öz kımmeti de çın turuş jeryanı Biz özümüzgü işin edilen yaxşı tuyguğu intilmey, belki kımmet karşımızgı intilsek, özümüzgü tekim uzak müddet işin edilen İkinci kısımda biz aktorunun vahimigi boğan karşını tanıştırdık. Aktor biz ne? Vahimi üstüden gelbi kılalmaydı edip karaydı. Lekin biz vahimigi takabıl turuş usulunu o'zgartrsak bo'ludi uchinchi qismda biz obtor kitobni o'ttirg'a qo'ygan vahimaga taqobil turishdiki yeishish to'g'ri nafas ilish va unumli harakat qilishdan iborat uch xil usulni tinishtirdik